Assalomu alaykum, aziz hamyurtlar, vatandoshlar. Haftada ikki marta, seshanba hamda juma kuni Toshkent Kazan, Toshkent Набережные Челны, Toshkent Orenburg, Toshkent Nijniy Novgorod kimda kim ketmoqchi bo'lsa, sifatli reysli avtobuslarda, do'stlar, tanlovda adashmasdan bemalol, bexijolat Abu Saxiy avtovokzalidan to'g'ridan to'g'ri amalga oshayotgan reysli avtobusda ketmoqchi bo'lsanglar, ekrandagi nomerlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotlarni o'rganinglar, do'stlar. Haftada ikki marta, seshanba hamda juma kuni xuddi shunaqa sifatli reysli avtobuslarimiz qo'yilgan. 51 места si hamda ikkita shoferi har 4 soat, 5 soatda almashib-almashib haydashadi, do'stlar. Qulayligiga kelsak, televizor, zaryadka uskunasi hamda ishonch kameralargacha bor. Bemalol foydalanib kelib ketsanglar bo'laveradi. Zamonaviy, zamonbop avtobuslar sizlarning xizmatingizda, do'stlar. Tanlovda adashmanglar. Toshkent Kazan, Toshkent Набережные Челны, Toshkent Nijnekamskiy, Toshkent Almetinskiy, Toshkent Orenburg, Toshkent Nijniy Novgorod, Toshkent Ulyanovsk shaharlariga, do'stlar.